570 dollarga mana shuni berib yuborishyapti. Xohlasangiz, bu dizayni bor, xohlasangiz mana unisi bor. Ko'ryapsizlar, buni ichida komplekt bo'ladi, tumbalari bo'ladi. Tumbalarni ham aynaylik, mana shu kentlab yuborishdi bor. Mana yerlarni dizaynini ko'ryapsizlar. И mana yerda bo'yanib yasangani ayollarga 570 dollardan Farg'onacha доставка bepul. Доставка sidan. Shkaflari bor. Bu buni shkafi ekan. Mana shkafni ham ko'ryapsizlar, чётко qilib qo'ygan. Bemalol. И mana yerda sepi ham bor ekan mana buni. Qarang. Ha? Pul bekitgan, ha? Xotin quli bo'lmagan, do'stim, deydiyu. Mana yerda yasanib o'tiradigani, bunisi boshqacha dizayni. Bitta dizayniga e'tibor berasizlar, 570 dollar. Bitta iPhone'ni, iPhone 14 Pro'ni puli. Uylanish uchun. Eng qizig'i, доставка olib borib, установка lari hamma yo'q ichida ekan, o'rnatib berishar ekan. И mana bu modelimiz ham bor ekan. Buni manimcha boshida necha pul dedik? 530 dedikmi? Ha? 510, 500 dollar. Mana shuni 500 dollarga berib yuboraman deyaptilar. Ko'ryapsizlar, a? Buni ham tumbalari bo'ladi. Orqada shkafi bo'ladi. Ya, bu стенка siga mana bu shkafi bo'ladi. Xohlasangiz, bu shkafi bo'ladi. Либо buni tanlaysiz, либо buni tanlaysiz. Misol, mana bu ham tuzuk ekan, lekin o'rtasini naqshi ketaveradi. Ya, yerda трюмо si bor, yasanadigan. 500 dollar. Farg'ona ichi olib borib, доставка 510 dollar qo'shib bersangiz, доставка, o'rnatish, установка lar bilan qo'yib, bitta kelin ham topib berishadi, ja bo'lsa. Telefon qilinglar, sizlarga Qumtepada turibmiz, pastda nomer qoldirib qo'yapmiz.